tun sukunat, borliq uxlar, uyqu yo'qdir onada. O'ltiribdi aftadarhol ma'yusgina xonada. Ne qilsinki Barno qizi, yotar so'ngan gul misol, Barno qizi, shu yolg'izi, nafas olar bemajol. O'ylarining poyoni yo'q g'amining, qattol ajal so'ndirmoqda qizning hayot shamini. Yo'q o'lgim yo'q, jon onajon, qiz to'lg'anib ingraydi. So'nayotgan qora ko'zlar undan najot so'raydi. Zo'raygan dard, bu dard emas, bu ofat. Uni daf etolmadi na tabib, na tabobat. Ona ko'kka qo'lin cho'zib nola qilar Xudoga. Karaming keng, rahming kelsin mendek bag'radoga. Kel ajalni menga yubor, olgin mening jonimni. Uning hayot tomiriga quygil mening qonimni. Axir umri bilan bersang bo'lmasmidi bolamni. Qarang Tangri qabul qilmish ona qilgan nolani. Sabovatdan sado kelmish, muroding bo'lgay hosil, bemor qizi turib ketmish, yashnar yuzlari gul. Qizning qalbi to'lgan chog'da shirin tuyg'uga sho'rlik ona ketgan edi, poyoni yo'q uyquga. Qiz onasin tepasida yuzin tirnab solar dod. Hayot buncha zolim sana, muncha qattolsan hayot. Oqlarimni tingla Tangrim, sendan shuni tilarman. Men onamsiz bu dunyoda yashab nima qilarman? Bundoq yashab mangu qaro bo'lmasmidi yuzlarim? Men o'layin onajonim, ochsin faqat ko'zlarim. Bo'zlay qiz boyaqush haqqa qilar iltijo. Shu chog' birdan qaylardandir eshitilmish bir sado. Sabr ila endi farzand, bardoshli bo'l, qil toqat. Bolaning mas, onalarning arzi bo'lgay ijobat. Ona eng buyuk zot, farzandim deb yonadim. Bu dunyoda har bir ishga qodir inson onadir. Rahmat opa, zo'r she'ri. Gap yo'q, rahmat.